Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana Kaliforniya qilchivachchalar boqishligi uchun hozir ajoyib joy tayyorlanyapti. Mana sizlar bilasizlar nimaligini o'zlaring. Bu qishki issiq qilishlik uchun qilingan. Hozir ko'rsatamman. Sentipol. Aha, to'rini mana. Mana tayyorga to'r totilib turib, keyin mana hozir shepir xotirlayapti. Ko'ryapsizlar mana. Mana shu joyiga mana hozir katta abyom qilib chuvalchang uchun maxsus reaktorlar tayyorlanyapti. Bu o'tarlar teplista qilingan. Teplista uchun biogomiz ishlab chiqarish uchun qilinyapti. Teplista ham 8 ta teplista tushgan ekan. Ko'rishlar mumkin. Bu videomizning boshlanishi bu ishlab bo'lib turgan holatlarni sumka qilib, oxir chuvalchang solinganlarda olib qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Davom etamiz. O'tgan safar birinchi kelganimizda bu joyda ko'rgandiring, shepirlar qoqildi, bu quruq joy edi. Bugunlarda tashqariga qo'yib quritildi, svej go'yim bo'lgani uchun. Mana ikkinchi qadam go'ylarni olib qo'yildi. Endi bu joyga uchinchi qadamni qilamiz. Go'yni bir marta yengil yuvib turib, serigandan keyin chop chiqiladi, ketmonni yaxshilab. Keyin bu joyga ikki xato qilib, shlakovod terib turib, o'rtada yo'l ochiladi. Mana shu tartibda davom etamiz. Xudo xolasa, u videolarda ham sizlarga qo'yib boramiz, amaki. Xudo xolasa. Hurmatli video tomoshabinlar, mana keyingi jarayonni ko'rib turibsizlar. O'sha ketma-ketlikda video olib ketyapmiz. Go'yinda olishdi, sergitishdi, namlashdi, yuvildi va mana yoyish jarayoni ketyapti. Katta ambiyomda ishi juda qiyinroq bo'ladi, o'zingiz ham bilasizlar. Mana hozir yoyish jarayoni tugadi. Endi bunga shlakovod olishni boshlash mumkin. Shlakovodlar mana ikkiga bo'lib o'rtadan yo'l qilinadi. Aravacha o'tish yo'l qilinadi. Mana bu narsani ko'ringlar. Mana to'sinda plyonkadan o'rashdi, chunki nam chirib qo'ymaslik uchun o'z o'rnida qilindi. Xudo xolasa endi oxirgi jarayon qoldi, Rustamjon. Joy ajratib bo'lingandan keyin chuvalchangni solib bersak bo'ldi. Xudo xolasa bir kunda bo'rasizlar, xudo xolasa. 2-3 kunda chuvalchangni olib kelib joylab beramiz. Chuvalchanglarini o'zimiz Qo'qonga olib keldik. Hamma aytardi, bitta Samarqand Buxoro sotasan deydi. Mana o'zimiz Qo'qonga ham olib keldik. Katta, katta abyomda 20 kvadrat. Hozir joylarni ko'rasizlar, juda jiddiy joy qilingan. Akalarimiz, Ma'mur akamiz o'zimiz Qo'qonlik. Akam juda qattiq qiziqib, shu joyda mana proyektni qilib, noldan qildik aka. Ha, buni olib keldik. Uni yuvdik, joylar qildik. Xullas, akam bilan biz joylar qildik. Mana holatini ko'rishlaringiz mumkin, yaqinroq turing. Bismillah. Mana akam uchun mana chuvalchilar olib keldi, Kaliforniya qilchuvalchilarini. Mana xudo xolasa hozir chiroq solib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Qo'shilding aka bo'lmasa? Qo'shilding. Barakasimiz. Mana bu yerda ikkita ikkita. Bizning ishimizni topdik. Mana tayini ko'raylik, ustozim. Taylari ham yaxshi. Ichkari do'g'on, tayyor bo'ldi. Mana shunday. Taylari ham yaxshi. Dimi cho'lar pastga tarda. Olar. Taylari ham ko'rdilar. Taylardan ketadi, yondan ketaveradi. 15 kunda. Ish qizg'in ketyapti, kayfiyati zo'r. Nima joyda ishlagandan kayfiyatim zo'r bo'ladi, to'g'rimi aka? Bu manzildan qaytarib o'tib, bizning uyimizga 10 km uzoqlikda joy. Mana shu Oqqo'rg'on, Oqqo'rg'on qishlog'i bo'ladi aka. Voy tuman. Voy tumani Oqqo'rg'on qishlog'i. Endi bu yerdagilar yaxshi bilishadi. Bu ma'lumotni bergan sababi bitta katta plantatsiya bo'lyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 2,5 gektarmida nimani tepisamiz? 3,5 gektar. 3,5 gektar tepisamiz bor. Bu yerdan chiqqan biogomizni aqa olish maqsad o'zi katta dehqonchilik qilish uchun qilinyapti. İkinci variantı, bunun ekspert masalası. Bu işte boşalıp durgan akalarımız, Dubai'de, Çit'de, ancak işleyen insanlar, bu sahana Çit'de işler için yakışı bilirken ilmi bol insanlar. İsimler vakti verirken, imam olarak akalarımız. Bana şu joyda kıgırlar ise kurduyun, kilip, getip, etapını etapını uygulatıp gittik. Bana şu bugünce asfalt duruştu. Negatif yok, uçuşmadı da, pozitif de insanlar bugün için, zor joy. İşler yani zor buldu. Konuşmak mümkün. Hala şu gün gece çuvalçam var yan bulsam bunaka joyda kurma gelsin. O zaman havas kaldım şahsen.
Daha kolaysa kiyinge bir iki oydan kiyinge neticeni uzun bir kenarında koyamayın. Yani az kuryası da günlerde kalatını. Gün geçe bile bu ara oyağımızı yakın bugün denki şöyle gendi. Doğru vakti yere ki? Doğru. Uyusu kanat çıkıp açtık. Ana iş kalatı. Daha kolaysa çoğalçaya çıkıp bugün denki işleşti. Boşluydu. Ya kışki mavsumu için kuşunca bitenlerde ettik. Ular birilerde. Diyagomuzda ahire ilerge jarayonu geçiyorum. Bana işte video kılınma. Kuda kalırsın. Yani, adabiyatı yapın. Bana işte şöyle. Şirali kılıp işte başlayalımız. Cihanım, Ümitcan isimleri. Doğum bu işte mümkünen birge. Uzayın bilesler. Yani, üçte tuttu en küçük şarkıtlarım bulsa doğum bile bizden birge. Ümitcan kadar yoktu. Uzun fiyatı doğru için. Ne kadar bulma gel. Bulma gelme doğru. Ne kadar cahili bulma gel. Kuda kalırsa hazır. Ustanın fijaranlarımız bu ürün sevdiğinde. Bizler bu şey yapalım. Okyalı uzunuz, kulumuzla koyup, oradan size yordan verip, ama ana saatlerde verip. Ucun, boyun giremedik, boyun. Yaşı mı? Sağ olsun, gomuzu kolardı. Hakikaten yüreğden tayırlaşken. Şuna kadar yasak çıkıyor. Uza şu işte çuvalcına kalışıyordu aslında. Osman da kabir aslında. Doğru. Doğru. Ucan bu oğlan. Muhakkak ya mucize gene gene. Ucu. Şimdi hazır. Çuvalcı sahasını kurup kızıp. Şuna foto alamız. Yeterci falan bir maksatı. Aslında tabii ne ucu. Sabah kalırsın. Ucu da ümitimiz kurttu. Hani yigit kişinin muhalle yerde dedik ki bizdeki düşündü. Aldı. Rusya'ya yürüdük o işte bu. Az bu işe utkendan ki. Bu uzini vatanında işler yaxşı demedi mi? Ya uzini vatanında ham köp pul topsun juda maza bo'ladi degan. Maza bo'ladi, to'g'ri. Men bu işte o'zgarsa mehnati ham bor. Mehnati ham, lekin ha, yashirish o'zolmasa mehnati bor, yaxshi kelin. Chunki bu o'z nomi bilan Usomjon bo'yinishida. Hala hamma ham aytadi, nima qilavermaydi-da, nima deydi? Ko'proq aytganda. Xidi chiqardim ekan deydi. Yo'q, buni ko'ryapman, xidi yo'q. Uyimiz olgandan keyin o'zi xidi qolmaydi bu. Chuvalchining sohasiga qiziqqanlarga yana bir ma'lumot, mana akalarimiz joyida tayyorlashgan. Bet boshida ochiq joyida. Ochiq yalaylik joyida mana akalarimiz buni 10 kvadrat, jami 20 kvadrat joyiga joy tayyorladik. O'zimiz shetda ishda boshida bo'ldik, xudo xolasa katta obyomdaligi uchun mana tepadagi dara hattoki nimalarigacha shu chuvalchining shunga sharoit yaratib qo'ydik. Bu buni tagida demoqchimizki mana ko'pchilik savol beradi, bu chuvalchining biznesi bo'ladimi, bo'lmaydimi degan odamlarga mana javob nimagaki agar bo'lmaganda shu akalarimiz shuncha rasxod qilib mana somasdi. To'ppa to'g'ri. Endi ko'p savollarga mana bittada mana shunda javob olaverasizlar o'zlaringiz. Qilmoqchi bo'lganlarga mana akalarimiz qilgan joyda to'g'rimi bilmayman. Hamma biznesda ham boshlanish uchun ba'zi bir mita riskavat bo'ladi. To'g'ri. Bu riskavat odamni o'ziga bog'liq, eplab ketish, eplab ketmaslik. Odam o'ziga bog'liq. Men misol, men Rossiyada ishlab yurgan odamman. Yaxshi pul topganman Rossiyada ham. O'zim asli kasbim ko'zuvchi masterman, ustaman. Lekin buni qo'shimcha ish degan maqsadda boshlaganman o'zi asli. Hozir ustaxona ham qo'shimcha job qilgan. Ochiq gap. Boshida gapirganimda ikkilangansan, to'g'rimi? Bular men bekorchilikdan qilingan, bu bekorchilikdan qilinmagan bu. Buni haqiqiy maqsad bilan qilingan narsalar. Albatta. Mana xudo xolasa hozir bu menga gilani ishim bo'lib qolgan. To'g'ri. Ustozimiz zo'rdan yordam bilan. Xudo xolasa mana shu bizga o'xshagan odamni, men o'zimga o'xshagan odamlarni nazarda tutib gapiraman o'zi asli. Kimdir nikel bo'lar bor dedi, nima qila olmas. Bizning hozir shu qatida nikelmiz, lekin mana bu paytda bu rabochi. Rabochi, ishlamasak bo'lmaydi, oilamiz boqishimiz kerak. Mana hozir qo'shnilar chiqishdi, chuvalchilarga qiziqib. 8ta bo'lsa. Qiziqishyapti. 4ta tirik qoladi shu. Bu soha shunaqa. Havas bilan boshlanib, qiziqish bilan boshlab qilinaveradi. Birdan chuvalchi. Mana shogirdlar bilan ishni tugatyapmiz, xudo xolasa. Mutaxassis maslahatini olishyapti mana akamiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rishlaringiz mumkin, rostdan ham jiddiy ish qilingan. Rostdan ham jiddiy ish bo'lgan.
Avion ko'ryapsizlar. Bu tarafiga 10 kvadrat, bu tarafiga 10 kvadrat soldik. Jami akamiz 160 kvadrat joy qilishgan. 160 kvadrat joy qilishgan. 1 kvadratni 10 kvadratga hisob qilib solardik. Inchi vojilar zichligi. Joyda bunaqa zo'rligi uchun o'zi asli 8 kvadratga qilsak bo'lardi. Ozgina narverisi bo'ldi joyda, lekin zo'r. Mana shu havas qilingan joy bo'ldi. Endi bu joyni qilishdan asosiy maqsad, mana hozir kelyapmiz. Asosiy maqsad. Bitta anchagina teplitsa bor mana. Teplitsa ham bor deshta akamiz. Mana shu joy mana hozir bo'sh turibdi. Aytayapti, biogomusga ekamam aytdi mahsuloti deyapti. Shuning uchun mana ko'rishlar mumkin. Mana bog'larda ham ushpanda ekishgan. O'zi akamlar dehqonchilik bilan shug'ullanishadi. Bu chuvalchidan birinchi maqsad ko'paytirish, ikkinchi maqsad shu biogomusdan faol foydalanish. Bu tarafda ochiq joy qoldirdik. Mana bo'sh joy. Bu yerga biogomusni, o'sha elektr apparatini qo'yib beraman. Texnologiyani ko'ryapsizlar. Bu yerda hali yangi beraktor qilgandik-ku biz. Xuddi o'shanga o'xshatib qilishdi-da, o'rtasini yo'lay qilib. Akkuratni joy bo'ldi-da. O'zlari ham qilgan ishlardan juda ham xursand bo'ldi. Endi biz ham xursand bo'ldik to'g'risi. Mana bu taxtalarni xoqtirishdi. Ichiga shu issig'ima qilish uchun ikki qavat tortishdi nari. O'zini yuqorida videolar qo'yganman, shularni ko'rishlaring mumkin. Issiq qilish uchun. Endi qishki mavsum uchun ko'ramiz. Bu tarafni mana shu klonkabni yo'qolmoqchimiz. Qishki mavsum uchun. Bu yil qishga qaraymiz, ob-havo qana kelishiga qaraymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, mana ishni yakunlayapmiz. Rustamjon, qalay? Charchamadingizmi o'rta? Bilyapman, charchadingiz. Oxir tugatish jarayoni boshlandimi o'rta? Shuni joylashtirib endi. Atrofni ochgan joylarimizni yopib qo'ysak, bu xolasa bir oy ichida hatto bo'ladi. Ha, 15 kun bir oyda kelamiz-ku yana. Xudo xolasa. Bu joy yaqin bo'lgani uchun bizga ancha qulay. Kelib ketishimiz ham, video qilishimiz ham to'g'rimi? Bosh qishloq aholisini nimasi? Bu yerda shu mashhur anjir shetda yetishtiriladi. Hali aytgan. O'zbekistondagi eng chempion anjir, bu qo'shiqlarda ham juda ko'p aytilgan anjir shetda yetishtiriladi anjirlar. Yaxshi. Keyin hali Rustamjon nima bordi? Ikkilangan odamlar uchun o'zingizni bir fikringizni ayting. Mana boshlasam bo'ladimi? Mendan birov oladimi chuvalchangni yoki biogomusni oladimi deyiladi-ku, shunaqa savollar bor, bilasiz-ku. Bitta narsada mana siz boshlab turganingizda men sizni o'rtangizman, to'g'rimi? Hech qancha bo'lmaganda chuvalchangni boshlaganimga. Lekin siz bo'ldi o'rtada ishni boshlagansiz. Lekin o'zingiz normal ishingiz bo'lgan shu vaqtda. Lekin hozir mana normal xudoga shukr abyonga ega bo'lib qoldingiz. Shunaqa. O'sha vaqtda ikkilanganingizda hozir nima bo'lardi? Agar bu ishni qilmaganimda qo'shimcha daromad ega bo'lmagan bo'lardim. Nima qilaman ekan deb ikkilanib yurgan bo'lardim. Mana hozir kunda ikkilanish yo'q, shu sohadan ko'p niyatlar qilib qo'yganman. Xudo xolasa shu niyatlarimga aksariyati yetib boradi, harakat qilyapman. Xudo xolasa buni natijalarini sizga ko'rsataman, xudo xohlasa do'stim. Sizga katta rahmat shu sohani bizga taklif qilib, menga shu ishni qilishimga ancha yordam qildingiz qo'ldan kelgancha. Endi ko'pchilik ikkilanyapti. Avvalambor hozir mana 30 yoshga kirgan bo'lsak, ikkilanmasa yana 30 yil yashashimiz mumkin. 40 yil yashashimiz mumkin yana. To'g'ri. Hozirgi 1 kvadrat chuvachingiz 1.5 million so'm. Qaysi qishloqmi, shaharmi, boshqa viloyat bo'lsa, ikkaligi riskavat qilib ikkilanib harakat qilishga haligi o'ylanadigan summa ham emasda. To'g'ri. Endi bu bir tomon, ikkinchi tomon, agarda kimlardir, misol uchun bu narsa sizga haligi nima deydi? Ha, to'g'ri deysizmi-ki yo bu noto'g'ri deysizmi-ki? Noto'g'ri deganlarga mana mana shu joyda turgan insonlar, bular yosh katta insonlar. Ularni yaxshi taniymiz. O'zingizni har bitta tumanda yoki har bitta viloyatda shunaqangi bitta sanoqli
nimalar bo'ladi, bunday odamlar eshitdi ko'zini biladigan katta odamlar bo'ladi. Ko'chmas mulk egalari bo'ladi, bozorlar egasi bo'ladi, magazinlar egasi bo'ladi. O'shanaqangi statusdagi insonlar mana shu ishni qilyapti. Sabab nimaga? Bular ham o'zi bizdan ham ko'ra aqli kuchliroq bularda, yetadi. Chunki bizdan yoshi 10, 20, 30 yosh katta. Bular qilgan degani bu degani bu bo'lishini bilib ko'z yetgancha qilyapti degan. Do'stim, bu salomat bo'ling. Charchamay yaxshimi? Rahmat. Ham sinfdoshim, ham hamkasbim bo'lgan inson mana hozir bilan ishlar qilishyapti. Hashardamiz hozir o'rta. Hasharda, xolasa. Jongil. Chuvalchilik sohasiga kirib kelganingizga qancha vaqt bo'ldi? Yildan oshdi? 1 yildan oshdi. 14-sentyabrda do'stimga zo'xatdan ko'zat bilan nima qilganman, boshlaganman. Ha. Yildan olib. Hozirgi kunda 200-400 kvadratdan oshib nima bor? Chuvalchilar juda har xil nimalar deyishiryapmiz. Ha. Yopiq, ochiq joylarda, Tiplisda, har xil yo'nalishlarda mahkuryapmiz. Qale, yaxshimi? Alloh shukr, zo'r. Amakim asosiy ishlar amakim qilishyapti baribi. Asosiy ishlar dadamda. Va mehnati bor ekan-a, jonga o'zi kerak-shi. Mehnati lekin samarasi bor, samarasi yaxshi. Ha, har xil nimalarni ko'rganmiz endi. Biznesda? Biznesda ko'rganmiz. To'g'ri bo'lganmidingiz? Lekin hech qaysi biznesda bunchalik yaxshi daromad topib, to'g'ri nimada bo'lmaganman hech qaysida. Mana hurmatli tomoshabinlar, chuvalchilar sog' bo'ldik. Mana shogirdlar bilan hamma kayfiyati zo'r. Chunki hamma joylar yaxshi a'lo darajada qilingan, to'g'rimi jon? Ishlar yaxshi bo'ldi. O'zimizga ham ko'nglimiz to'ldi, xudoga shukr. Xo'p, qanaqa savol bo'lsa, mana shu ish bo'yicha qanaqa savollar bo'lgan bo'lsa, joy qilish bo'yicha mutaxassislarga bemalol murojaat qilishlar mumkin. Umidjon, Rustamjon, Jahongir nomlarini o'qib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishlar mumkin. O'rgatishadi yoki o'zimiz. Xo'p, oktyabr, noyabr oylari uchun aksiya e'lon qilgandik. O'zi xabarlaring bor. Oktyabr tugadi, mana noyabrda oxirgi kuni aksiyamizni ham tugatib oldik. Endi bundan bag'iga qishki mavsum uchun ishlarni boshlaymiz. Bu kamroq chuvalchilik sotiladi, chunki asosiy e'tibor mijon biogumusga qaratamiz endi. Biogumusda tayyor bo'lgan biogumuslar elaymiz. Yig'amiz. Oxirgi videomizni ko'rding, faqat biogumus elash bilan o'tyapti. Shuning uchun aksiyamiz tugadi. Chuvalchilar shu o'zi narxida qoladi. Keyingi 2.5 million sotganmiz, 2.5 million narxida qoladi. Telefon qo'ringlar, ko'proq olinganlar kelishtirib beriladi. Bu sohani sirlarini o'rgatiladi. Bemalol tortinmasdan bizdan chuvalchi olmagan bo'lsalar ham telefon qo'ringlar, o'rgatamiz. Bu sohada shunaqa narsa borki, baraka bor. Allohni qandaydir barakasi bor deymanki, men 8 yoshimdan boshlab shuncha qoldim. Allohga shukr. To'g'rimi ro'samlu? Baraka bor. Xudo ko'rib turadi-da bizga nima kerakligini-da. Rizq degani faqatgina shu kunlik ovqat tushunilmaydi-da. Rizq deganda umumiy narsa tushunadi. Sizga kerak bo'lgan mashina, uy, yer Xudo beraveradi. Yaxshi niyatda Allohga tavakkal qilib ishni boshlab, ota-onaning duosini olib qilinsa, manaqa ish barakali bo'ladi. Men boshlaganimda bunaqa joylarga chuvatini sotaman deb o'ylamaganman, to'g'risi. Mana hozir ko'rib Allohga faqat shukr deyapman, mana shogirdlarim davrasida hamma kayfiyat a'lo darajada. Mehnatimizni samarasini mana shu qo'yib beryapmiz. Mana shu yerda insonlar ham bizdan ham katta niyat qilyapti hozir. Aytayapman, faqat eksport, eksport qilamiz deyapti. Yoki uni plantatsiyani kuchaytiramiz deyapti. Nima? Parnid. Bu joy hozir serozim joy bo'lyapti. Ya joy haqida maqtaganimga to'g'ri qabul qo'yinglar, joy rostdan ham zo'r bo'lgan. Qishki yozgi mavsumiga talabga javob bera oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, bemalol telefon qo'yasizlar, savollarga javob beramiz. Salom qilinglar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Allohim, mana shu hojatxonalarni, mana shu ukamlarni boshlagan ishlarini xayriyat, xayrli barakatli qilinglar. Mana shu yuzi bog'ini qo'lga bosib kelgan qadar va xayrli barakatli qilinglar. Yuzi qurol ishlarini o'ynab, ikkinchi barsonat berishdan hammamiz ham dunyo oqibatimizni oxiratimizni xayrli qiling parvardigorim. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va sallim bilan hayotgan odamlar. Xo'p, Kaliforniya qizil chuvalchilarga qiziqadigan biznesmenlar, bu sohani qilmoqchi bo'lgan yangi hamkorlarimizga biogumus ilan jarayonini qo'shmoqchimiz. Mana uy sharoitida shu ishni boshlaganmiz. Mana oldingi videolarimizni ko'rgansizlar. Birinchi qismida joy tayyorlangan, go'y solganmiz, suvini berganmiz, chuvalchining
oxirgi etapi mana shu holatga keladi. Bu mana ko'rsatmoqchi. Bu yog'imiz 4 mm'li o'sha setkamizdan, separatorimizdan o'tdi. Mana shu holatda. Mana shu holatda 30-35% nam holatda o'sha egasiga beriladi. Tuxumlari ham bor ekan. Ko'rishlar mumkin. Buni obdon bir 5-6 oy yegizdirdiga chuvalchangga. Qancha chuvalchang ko'p yesa, bu o'zi maydalanib ketaveradi. Nima? Biyogumuz o'zi mayda bo'ladi. Elakdan o'tganda hali bo'yinda xashaklari bo'ladi-ku, ha, toshlari, o'shlar chiqib ketadi. Keyin buni qoplab-qoplab dehqonlarga, mana hozirgi kunda teplitsachilar, gulchilar, dehqonlar buni foy olishyapti, sababi buni foydasini bilishdi. O'tgan yili bahorda to'g'risi biyogumuz topolmaganmiz, zakaz ko'pligidan-da. Bu yil endi zaxira qilyapmiz o'z o'rnida. Chunki hozir birinchi etapda biyogumuzlarni berib bo'ldik. Gullar chiqardilar. Chiqardik, ko'rdinglar. Endi o'zimizga yarasha zaxirani qilish boshladik. Mana hozir ishni darovga ko'rsam mumkin. Bu taraflarda Rustamjon ila bo'ldik, bularni qoplaymiz hozir. Bu xolasa ertalabda ish boshlandi. Mana yonini ko'ring Rustamjon. Chuvalchini ko'chirganimizda yon qismiga mana shu 1 metr joyga gun solganman. Mana bular yangi gun. Solganman, chuvalchilar yarimi bu tarafga o'tdi. Ya keyin uni ustiga mana yashillar ko'ring. Yashillarga gunlarni solib turib, tepa qismiga qo'yib, chuvalchilardan biz ajratib oldik. Endi mana ko'rishlaring mumkin, elakdan o'tgan holati chala yilgan biyogomiz, ha? Bularni aralashtiraveramiz mana bu yangi oziqaga. Aralashadi, o'z o'rnida bu ham yilmagan bo'lsa, yilib yana biyogomiz bo'laradi. Bu yerda uvol degan narsa bo'lmaydi. O'zini yegizib o'ramiz. Bunga qo'shimcha vitaminlar beramiz. Hozirgi kunda mana ko'rishlaring mumkin, 4 tonna savdo oldim. Qovun tarvuz. Eng arzon chirigan tabiiy meva sabzavotlar chuvalchining eng sevimli ovqati. Ko'pchilik bu sohani siri bor deb o'ylaydi, siri yo'q. Siri shu mehnat, qo'shimcha oziqasi. Tutunda bu tarafini ila bo'ldik. Mana ko'ring. Ila bo'ldik. Bunga shu o'zining oziqasini berib qo'ydi. Endi buni ustini ishga o'rab qo'yamiz. Hozir paketda turib turadi. Poxoldan o'rab qo'yamiz, hammasini bitta qilib. Oldingi videolarimizni ko'rgansizlar, poxoldan o'ralgan. U boshlang'ich jarayonda, endi bu yakuniy jarayon, ila jarayoni. Ko'rishlaymiz. Oddiy texnologiya. Oddiy texnologiya. Tikulayda bering chayki. Ha, oldinga bering, ana. Ana ko'rishlaymiz mumkin. Mayda-mayda holatda. Hormaylar mı aka? Salomatsizmi? Charchamaylar. Rahmat. Sizga hormay. Hamligi yaxshimi aka? Yaxshi o'tyaptimi? Mana Rustamjon ko'ringmi? Mana tepa qism bor o'rta. Mana tepa qism qurib qoladi-da. Biz chuvalchini elashdan oldin biz buni 1-2 marta chovolamiz-da, namligini pastlatish uchun. Chunki birinchi 60%-70% nam holatda bo'ladi-da u. Begonlar. Chuvalchini ajratib olganmizlar. Namlik pastlangandan keyin mana shu holatda turadi, ustu ochiq holatda. Va serga olgandan keyin u separatordan o'tadi. Bo'lmasa separatordan o'tmaydi. Namlik oshib ketganda, shuning uchun mana jarayon ketadi. Xo'p, endi o'sha nimamizni ko'ramiz. Zaxira omborimizni bu joy kichiroq bo'lsa ham omborxona qilib oldik Rustamjon, chunki usti yopiq joyda bo'lishi kerakda bu narsa. Qancha salqin joyda tursa, sifati uzoq vaqt ushlanib turadi. Bu joyda birinchi ko'rgansizlar chuvalchini boqqanman. O'sha chuvalchini olganimdek birinchi joy mana shu yerda navbatcha qilib turib, chuvalchini shunga tashlaganman, chetdan ko'paytirilgan. Chetdan ko'paytirilgan chuvalchini avyonni ko'rib turibsizlar. Xudo barakasini bersa hech narsa emas. Bu ish shunaqa barakali biznes bo'lganligi uchun mana ko'rishlaring mumkin. Yaxshigina metta tonna bor. 20 tonnadan oshiq bu yog'imiz zaxirada turibdi mana. Xudo xolasa telefon qilishyapti, shularga sekin-sekin dastavka qilib beramiz yoki o'zlari kelib olib ketishaveradi. Muhimi bu yog'imiz elab olish kerakda, chunki qish mavsumi kelyapti. Qish mavsumiga chuvalchilar yangi oziqaga o'tkazib olib, keyingi bu yog'imizga harakatni boshlash kerak. Shuning uchun kuzda biz ko'proq shu biyogomuz haqida ma'lumot beramiz, endi biyogomuz haqida video chiqaramiz. Bahor, yozda endi chuvalchin haqida ko'proq video chiqardik. Endi har bir toyga o'ziga yarasha ixtiyoriy ishlari bor. Endi uni joylarda ko'ramiz. Bu endi inkubator desa ham bo'laveradi, chunki mana o'zingiz ko'rib turibsizlar,
tarvuz, qovullar solinyapti mana uzumlar o'z o'rnida. Bu qo'shimcha bir tane berilsa, chuvalchinda zichligi oshadi, ko'pik jarayoni tezlashib ketadi. Ko'pchilik aytadi, chuvalchini qanday zich qilinyapti. Bu zich qilinish qo'shimcha oziqaga bog'liq narsa. Qancha qo'shimcha oziqani ko'proq berilsa, yaxshi effekt beradi. Qo'shimcha oziqalarni sanab o'tsam, mana shu havo sovuganda biz rag'batlantirish uchun shakar beramiz. Shakar shuncha ishlatilsa ham bo'ladi, suvga aralashtirib eritib bersiz ham bo'ladi. Uni telefon qilganlarga uni qancha joyga qancha shakar ketishini aytaman. Xo'p, endi mana nima qovun tarvuzlari ko'ryapsiz. Bular ham hozirgi kunda rosa arzonlashib ketdi. Qanaqa yangisi yildigan emas. Sotuvchilar oldiga borsalaring kesilgan, chirib qolgani turadi, to'g'rimi Rustamjon? O'shalarni bersa yaxshi effekt beradi. Ba'zi chuvalchilarga yangi qovun tarvuzi bergan taqdirda ham siraz yemaydi, o'chirgandan keyin yeyishni boshlaydi. Hozirgi kunda poliz ekinlardan mana sabzi arzon bo'lib ketdi. Ya'ni dalaga bordim, gaplashdim 300 so'mdan haligi kichina-kichina chirib qolgan, kesilib ketgan, xolos odam yemaydiganlarni 300 so'mdan berishyapti. O'pki 4-5 tonni olib kelib qo'ydik. Ularni bersiz, yana ham chuvalchilar oziqlanishi yaxshi bo'ladi. Bitanada qo'shimcha. Go'ngga qo'shimcha oziqa. Endi bularni ko'p biz ko'proq shu kuzgi mavsumda oylarda beramiz. Chunki bahorda bu etgan hamma narsalar qimmat bo'ladi. O'zimizga bo'ladi bu narsa. Chuvalchilarga faqatgina shu go'ngni o'zim beramiz. Kuzgi mavsumda chuvalchinga qancha ko'p mehr bersa, bahorda shuncha ko'p chuvalching, shuncha ko'p biogomiz siz bilan bo'ladi. Xudo xolasa. Savollar bo'lsa, beraverasizlar. Yana qo'shimcha videolar bo'lsa, yana qo'yib boramiz. E'tiborlaringiz uchun.